hammaga assalomu alaykum hurmatli youtube tomoshabinlar hamda baraka bozor youtube kanalining ashaddiy obunachilari mana bugun biz farg'ona viloyati uchkopik tumani sulton qishloq mahallasiga keldik bahromjon ukamizni uylariga bahromjon hormang endi salomat bo'ling sog'ligingiz yaxshimi charchamayapsizmi bo'lyaptimi ishlar rahmat sekin ho'p sizga yangi partiya kelibdi yangi partiya keldi xudo xohlasa obunachilarimiz e, haqiqiy jaydan nobosadi arzon joyga keldik xudo xohlasa bahromjon bilan shuni ma'lumotini sizlarga beramiz bugungi sanamiz to'rtinchi dekabr bugun dushanba bularni o'ziz boqib turgan nmoyasizlar bular uydagi bularni sotamiz soni nechta ekan soni uch uch besh olti yeti sakkizta ekan a sakkizta sakkizta ho'p mendan arzon deganiiz uchun o'zim yugurib keldimda shu lekinnara o'ta arzon o'ta arzon bozordan ham arzonxud qani metrimizni oyinchi polvon olib kel beringchi kelishtirib beramiz hozdir bir bo'ylarini <imitim> ko'rraylik semental deganiga mana 10 o'n millionemas o'ta arzon qani bu sementalmi yo gbri chatishkami ekaneston ch eston Ha. qani qo'lni qo'yamiz Opa, 1.7 deyapti 1.7. 1.7. biru ekan iloji bormi mana olib chiqishdi bo'lmasa tashqariga olib chiqamiza hiq qani Bahramjon, tashqari yaxshida baribir novos yaxshi ko'rinaydi to'g'ri aka. Kelish bo'laylik. tortishamizmi yoki shuni narx aytasizmi sizga agar nar teme... aytaman gapiraman o'tib beradigan qilib o'tib bergan qilib Menga ham mengami Sizga ham boshqa ekan. ha bo'ldi bir xil narx hammaga odam tanlash yo'q bo'ldi gapi. menga ham ma'qul o'ziga qancha o'ziga 74 to'rt kami bor ozgina 7 million 400 yuz ming a kami bor bo'ylari obunachini ham yetti biruv chiqyapti shunaqa bunisichi bunisigami aka a ha olti yarim kami bor olti okay, yarim olib kellib olti yarim yetti yarim olti yarim bir kishi olaman desa ikkalasini nechi pul deymiz ikkalasiga ikkalasiga o'n uch berishadi o'n uch bo'lsa o'shanda olti yarimdan to'g'ri keladimi olti yarimdan o'tib ham beraman mayli a резко азnlashib ketdiyu o'tib ham beramiz jupiga olsa qancha bo'ladi beraversin oltiga qo'shadi o'n kki yarim borekan olti ming ikki yuz mingdan bolarimi o'q yo'q qo'shishadio'zinchi ikkalasini uch mazza qilyapman obunachilarmiz novosa ko'ryapsizlar polonati arzon bo'lyapti mana narigi ushla mana shunga necha pul bu ham olti yarim kami bor mana sizga sizda hammasi olti yarim ekan e maaoa arzonlab ketdi mayli ertada kayfiyatimiz zo'r bo'larkanda xudo xohlasa mollar arzon ekan kecha sherigizga <laughs> umidjonnikini chiqarguandim a kechqurun gaplashdik andijonga o'nta berib yuboribdi aytdimi beshta ha andijonga o'nta sotdik dedi nihoyatda arzon obunachilarimiz bu yerda ikkilanadigan joyi yo'q ekanda no o'zi ham sостояниясi yaxshi yetti million pul bo'lsa olti yarim million pul bo'lsa bunaqa novoa xudo beryapti mana shu molni bozorda <laughs> sakkizdan kamiga berishmaydi qani vo mana yana bitta ana bo'lmasa tashqariga chiqqanda ko'rin ana shu ikkalasi necha pol chiqqan ya nima? olinglar ikkalasi ikkalasigami ha beravering o'n ikki yarim million 250 yuz ming dollar kelyapti o'n ikki Bungachi? bungachi besh yarimam bor ana buni qaram ana buni qarang obunachiamiz ana sizlarga arzon joyi yana chiqyapti ushlab turaver shu yerda xo'sh qarang hozir men chalkashib ketyapman hozir xursandligimni qarangda manaa mana bu ikkalasini kelishguvdik buni o'n ikki yarim qilib berdingiza ha mayli olsin awesome. доsтавкаmiz bormi bor bor aka hop endi buni olarichi pul dinmiz oxirina h ayti ketavering tortismayapman men meni olib tashlayvering xardor bilan ikkalan o'rt iydigan gapi yo'q olti million bo'lsa olsin man shudanbita o'tib ko'ray bo'yini ham o'lchab qo'yaveramiz bo'yi endi shart emas bo br xqoladi biruv besh muni da birov chiqqandan keyin qolgani birov besh desa ham bo'ladida qani bo'a ikkalasichi ikkalasigami a ha o'n yarim kami bor hozir shunda 5,5 yarim besh million ikti ming shuna bo'lib da. 5 million ikki yuz kami bor besh million besh million ikki yuz ming ma uni ham o'sh bo'lmasa bahramo siz bilan yaxshi kelishamiz aka. Ke? Pul yo'lda aka. Pul yo'lda rostdan ham yo'lda ekan obunachilarimiz ertalabda telefon qilishdi birinchi kelib a syomka qildik rostan ham kayfiyat ke? ko'tarldi kecha kelganrosan no, arzonekan keyin qo'shnilar aytishdi bu bolani nom tez tugab ketadi deydi xudo xohlasa bozorga ham ocsa tez tugarekandao bozorda ham xudo xohlasa kiramiz sotamiz gap yo'q gap yo'q bu tirashni keragi yo'q dumalossa sotiladi ozgina foydaga berilaveradi xalq mazza qilsin xalq maza qilsin lekin obunachilarimiz tavsiya qiladigan xonasi ekan yebishlarni tekshirgansiz yebishisi zo'r ekan olibke xullas quyuq yo'q 1 metr besh santimetr deyveramiz bularni Ha, man ular 1 metrdan o'tadi kecha o'lchaganmiz birdan o'tadi bular birdan aniq o'tadi 3 ta maydasi bor bo'lmasa Mahramjon. birinchi videomiz bo'lyapti ha, misol uchun klientlarimiz telefon qiladigan bo'lsa obunachilarimiz yana hayrini qilib berasiz hayrini qilib beramiz Ha, hayrini qilib berasizushlab iloji bo'lsa mana shu olib kelaydi endi tanlashga oson qilib olylk endi oladigan odamlarga bua olib kel haligi rasmga olib turib jo'natishadida bo'ldik qani haligi olanimi sariqnimi deganda qiynalishmaydi qani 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 qo'yibom shularni mana shu yerga to'samiz qo'yi ha shunaqa qilaylikchi obunachilarni tanlayveasizlar <laughs> bu yerda hozir eng qimmat novvoz adashmasam olti yarim million qolgani o'ta arzon bo'lib ketdi polvon qochib turavering endi mana oyoqlarini ko'ringlar bo'ylari hammasi bir metrdan oshiq mana bu birov yet mana shu estonni ham yo'lda qilib beraveramiz mana shuni ya? ha nechi pul aytib qo'yingchi o'ziga yetti bersin olsin bitta o'zi bo'lgana jupda gaplashisa kelamiz xursandman keyingi partiyani aytib qo'ymasangiz endi bo'lmaydi endi xudo xohlasa juma shanbaga chiqadi juma juma qilik yakshanba qilsakchi juma yakshanba qilsak yakshanba ham bo'laveradi orida nima aka nima kunida u oltinchilar kuni yakshanbaga chiqaraveramiz yakshanbaga chiqaraverasiz Ha bu ham hazilmolmas ekan ha aka buni воще o'zimga yoqayapti mana narsa ikkalasi ko'zni kuydiryapti bularga obunachilarimiz olgandan keyinjiha e'tibor mehr birpasda navoslar qatoriga baylanadi katta novozlar qatoriga faqatgina e'tibor kerak vaqt kerak to'ppa to'g'ri o'zlaringni retseplaringda qaraverasizlar Ee, Chardik, o, Bu atalab pishirishyaptiki uni ham vaqt kelganda syomkasini qilib beraman bo'lmasa bahromjon sizga rahmat alloh rozi bo'lsin sog' bo'ling iloyim davomiy bo'ladimi bo'ladi xudo xolasin. nimaga uzilmaydi xudo xohlasa bo'ldi obunachilarni telefon raqamlarni qo'yib qo'yamiz lokatsiyalarni baraka bozor 23 uch qilib yozsangang chiqadi xudo xohlasa o'sha kesib qo'yamiz. qo'yaman e'tiborinlar uchun rahmat sog' bo'lasizlar.